Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Avtomobimizda mana Mercedes AMG G63 Gelendwagen 2024-yilda ishlab chiqarilgan, to'rt ming yurgan avtomobilimizni sotdik Nurbek akamizga. Kartani topshiryapmiz. Mashina olib ketyaptilar. Полный dokumentatsiyasini qilib berdik, escrow счет ochib, notariusda оформить qilib, ГАИ gacha o'zimiz qilib berdik. Hech qayerga yugurmadilar. Okajon, tabriklayman. Rahmat kattakon. Alloh xayrli qilsin. Rahmat. Bundan ham zo'rlari hammamizga, Rahmat. o'zizga ham nasib qilsin. Biloljon Motorsga kattakon rahmat. Kecha mana mashinani kelib ko'rdik. Xudo xohlasa, narxlari hammasi zo'r, чётко qilib berishdi. Dokumentlarni ham o'zlari hammasini tez bitirib, mana bugunni o'zida ko'ryapsizlar, olib chiqib ketyapmiz. Hammaga tavsiya etaman, inshaalloh hammaga nasib qilsin. Rahmat. Hammamiz nasib qilsin. Yaxshi ko'z meni ham. Rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. Haqiqatdan bomba apparat. Okajon, yaxshi kunlar haydang. Salomat bo'ling.